Hammaga salom akalar, sizlar bilan bugungi videoda yana men Mongo akalar. Bugungi videoda biz 50 kun survival qilgandik. Mana 49 kun, no 50 kun desak ham bo'ladi akalar. Bugungi videoda biz o'zimizga uy quramiz, yana nimadirlar qilamiz. Akalar, aytgancha bugungi videoda full nezerit bo'lmoqchiman men. Nezerga ham boramiz. Hozir menda nimalar bor? O, menda 56 ta olmos bor ekan akalar. Sandiqlarda-chi narsalar bor. Oppa, op, op, oppa. Endi ovqat bormi? Ovqat yasaymiz akalar. Bunday qilamiz, keyin akalar 90 ta ovqat bo'lar ekan. Oppa akalar. Temir kiyimlar hali ham o'zimizda ekan. Akalar, bo'lmasam hozir biz nima temirdan narsalar yasab olamiz. Qilish pilish deganday. Bizda yog'och bormi? Afsuski bizda yog'och yo'q ekan akalar. Bo'lmasam chopib kelamiz. Bu atrofda yog'och yo'q. Shuning uchun uzoq qishloqlar sizlarni yog'ochlardan olishga majburman. 4 ta dona yetadi. Opa, opa. Opa, opa. Hop, hop. Hop, akalar, men spir ham yasadim. Ye, akalar. Akalar, olmos bekor ketdi, lekin ikkita kirka yasab qo'yibman men. Haydabba. Akalar, negadir spir qandaydir g'alati turibdi. Nima ham deymiz. Oppa, oppa. Oppa, oppa, oppa. Oppa. Biz akalar normal joyda bo'lmaymiz. Yo, yo. Akalar, qo'shib ko'p kerak. Akalar, bitta emas. O'ziga qiladi. Bular bitta. Oppa. Akalar, chiqib ketadi. Akalar, bo'lmasa men pastga tushib. Salom akalar, yetib qolib qoldi. Akalar, men 70 kun yashadim. Men hozir topgan narsalarim mana shular. Men hamma joyda teshib chiqdim akalar, 12 ta shunday briz, keyin boshqa ko'p bloklar bor menda. Mana hozir endi mana bu yerga keldim. Hop, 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 hop. Mana shuni olib akalar, chunki menda hozir sharoit yo'q. O, akalar, endi shunday briz. Opa. Opa, bu ko'p o'xshayapti. Naq 6 ta akalar, ko'rgansizlar 6 ta endi shunday briz bitta joyda. Akalar, biz maqsad 20 ta bo'lish, like bosib obuna bo'ling. Yo-ma-yo. Uni akalar, endi shunday briz ko'rdinglarmi? Mana shu yerga shekilli. Opa. Ana akalar. Yo-ma-yo. Akalar, qandaydir omadim kelyapti. Boya endi shunday briz qotirganimda vashshi ko'p vaqt ketdi akalar. Umuman chiqmayapti. Bu yerda sразу chiqib kelyapti akalar. Nechta? Naq 3 ta. Qanday bir? Yo'q, qochib tur. Yo, mana bu pastdan kovlaymiz. Qochib tur. Ursam galangni chaqib ketasan-ku. O, akalar. Endi shunday briz hozir bitta dona. Hozir akalar yomon omadim kelyapti desam bitta chiqdi akalar. 22 ta endi shunday briz. Yana ozgincha qidiraylikchi chiqlar. Oppa. Akalar, menga hozircha endi shunday briz yetadi. 22 tasi. Hamma narsamni qilishim shart emas. Akalar hozir qaytaraman. Opa. Endi qochish kerak. Yo'mayo. Akalar hozir o'lishim va hamma narsa qochirib ketishim mumkin edi. Yo'mayo. Akalar hozir yana ham. Huh. Akalar men nihoyat yetib kelib oldim. Opa. Hop hop. Menda oltin bormi? Menga pishirilgani kerak akalar. Menda 27 ta pishirilgan oltin bor ekan. Nechta endi shunday bir qilar ekanmiz, ko'ramiz. Like bosib obuna bo'linglar akalar. Bizning maqsadimiz tezroq 20 ta bo'lish akalar. Opa. Bizga ko'mir bormi bizda akalar? Akalar bizda ko'mir yo'q. Shuning uchun daraxt qo'yam, daraxtda pishiramiz. Uzr so'rayman lekin ko'mir yo'qligi uchun akalar. Akalar aytgancha men mana uni qo'ydim. Keyin kompas qo'yib akalar uyimni belgilab qo'ydim. Mana akalar uy bir. Akalar pishirib, hamma narsa eritib bo'lib videoni yoqaman. Beshta nezir chiqdi akalar. Kamiga akalar 89-kun. Tabriklaylar. Biz 90-kunda hozir uxlab kutib olamiz. Uxlamas ekanmiz akalar. Nima ham deymiz. Atrofda qanday yovuzlar bor? Opa. Akalar qochishlarga uzr so'rayman. Nega bunday jonli ketolmayapti? Ha, nega bilmaydi? Chunki bular hozir ana yerda zombi. Akalar 100-kun deb hisoblasak ham, 90-kun deb hisoblasak ham bo'ladi. Endi men 100-kungacha men hozir 100-kungacha ko'proq full nezerit qilaman, keyin 99-kundagi full nezerit bo'laman, nezerit bronya bo'lamiz. Ungacha men enchant kiyimlarimni enchant qilish uchun stol yasab turaman akalar. Hayır. Huh. Akalar, nihoyat 99-kun. Biz nihoyat 100 kun yashadik akalar. Hoppa. To'xtanglar akalar. Vay. Akalar biz full nezerit bo'la olmaymiz. Akalar men bu videoda full nezerit bo'lmoqchi edim, lekin akalar bitta narsa esimdan chiqib ketdi akalar. Nezerit upgrade. Biz bastion topmadik akalar. Nima ham deymiz. Akalar bu videoda nezerit full nezerit bo'la olmadik. Keyingi videoda ko'proq nezerit topib, xaraj hammasini nezeritga aylantiramiz. Kiyimlarim sehrlab olaman hozir. Hozir aytqani. Lekin akalar shuncha kutuvdim. Sizlardan ham ko'proq o'zim kutuvdim. Oddiylarga bo'lsa ham sehrlab oldim akalar. Hop, hop, hop. Hammaga xayr, salomat bo'linglar. Video yoqmasa like bosib obuna bo'lishni unutmang.